Assalomu alaykum hammaga. Bugun penobloklarimizni ko'rgazib o'tamiz. Penoblok tashish jarayoni. Hozir mana 200 dona yuklaverdik. Apparatini egasini. Bugungi sana 2025-yil 5-noyabr. Penobloklarimiz bor. Penobloklarimiz tanishtirib o'tamiz. Hali to'liq qurishga o'sib ketmadi. Hozir quruqlarni, ustilarini yuklab yubordik. Endi qolgani asal nam izg'ar og'ir bo'ladi. Buning razmeri 20 ga, balandligi 30, uzunligi 60 bo'ladi. 20 ga 30-60 deb aytiladi. Buni avval o'zimiz avvalan ko'rgazib o'tdim buni. Kuxnya sirtini azimni kafilnikilar bilan bir qator sivab qo'yib qo'ydim. Penoblokdan qurgandan keyin, sirtini u bilan sivayman deb ko'p odam so'raydi, sivo ushiymi, ushamaymi deb. Sivo ushiydi. Samon sivo ursangiz ham, kafilnikilar ursangiz ham, qanday sivo, rodbond ursangiz ham hamma narsani ushiydi. Della to'plar bor bunda. Ular ham hali to'liq qurimadi. Izg'ar. Penoblokdan joy sag'andan keyin sirtini kafilnikilardan bir qator, 2 qator tegis etib tortasiz. Shpakulyovkani, fasatni shpakulyovkadan urib qo'yasiz sirtini. Ichki tomonni to'g'ri rodbond urib qo'yasizlar. Rodbonddan sökib qo'yiladi ichini. Undan keyin aboy yopishtirsangiz, aboy yopishtirib qo'yasiz. Penobloklarimiz bor hozircha. 2000 ga yaqin penobloklar bor. Hozir bu yerda bor edi, yuklab yubordik. Bu yoq boshadi. Bu yoqda bor mana. Penobloklarimiz hali izg'ar. Qurimadi. Izg'ar bo'yicha ham o'rib turibdi. Izg'ar bo'lsa o'riga bo'lmaydi deb ko'p odam o'ylaydi. Bo'ladi, izg'ar bo'lsa ham o'raverasiz. Paxtada turib ko'raveradi. Penobloklar. Sal og'irroq bo'ladi lekin endi hozirgi kunda qurublokni tovush qiyin endi. Penobloklarimiz qurimay turibdi, kun salqinlashdi. Adresni aytib o'tirsak. Adresni tushuntirib o'tamiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidamiz. Sarkop ofida. Bu yog'i Bo'ston Pavorot. Bo'stonga borish yo'li bor. Beruniydan kelasiz. Bo'stonga qarab ketadigan yo'l bor. Bo'ston Pavorot deb ataladi. Bu yog'i esa Xayrlova Pavorot. Xayrlova masjidina boriladi bu yoqdan. Shu yerda yo'lning bo'yida joylashgan. Penobloklarimiz mana yo'l bo'yida ko'rinib turibdi. Penobloklarimizni bari izg'ar, endi qurisi qolmadi. Hozir izg'ar bo'lsa ham akitib o'rib turibdilar.
2000 danada penoblok qoldi. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomerni ekranga yozib qo'yamiz. Telefon qilib xabarlashaverasizlar. Dastlabki xizmatlar ham bor. Penoblokning baholari 15 mingdan. Beruni bo'ylab dastlabkasi ichida 15 mingdan dastlabki qilib beramiz. Agar o'zim aytaman desangiz, kelishib arzonroq beramiz. Bu yerda yana 12 santlik перегородка penobloklarimiz bor. Qalinligi 12 sant. 12 ga 30-60 bo'ladi. Bular bahasi 10 ming so'mdan. Dastlabkisi bilan bu yerning ichine dastlab ketib beramiz. Agar o'zim aytaman desak, sal kelishamiz. Penobloklarimiz bor. Telefon qilaverasizlar.